Xalqimizda bukrini go'r tuzatadi degan maqol bor. Ko'r hassasini bir bor yo'qotadi degan naqlni ham hammamiz bilamiz. Bu iboralar bejiz aytilmagan albatta. Hayotda, atrofimizda bunga ko'plab misollar topiladi. Namanganda muqaddam giyohvandlik vositasi savdosi bilan shug'ullanib sudlangan shaxs yana shu ishga qo'l urdi. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va post patrul xizmati xodimlari tomonidan Namangan shahrida o'tkazilgan nazorat tadbiri davomida Alpomish mahallasidagi xonadonlardan biri xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tekshiruv natijasida fuqaroning yotoqxonasida yelim paketga o'ralgan modda borligi aniqlandi. Xonadonning yotoqxona sohasidagi jihozlar orasiga telefon paketga o'ralgan, tashqi ko'rinishdan giyohvand moddaga o'xshagan och ko'kimtir rangdagi maydalab quritilgan vosita yashirib qo'yilganligi aniqlanib olingan. O'tkazilgan ekspertiza xulosalariga ko'ra, ushbu modda umumiy og'irligi 11.96 gram bo'lgan marixuana giyohvand vositasi ekanligi aniqlanib, holat yuzasidan protsessual hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida Kosonsoy tumanida yashovchi 62 yoshli fuqaroning uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tekshiruv davomida xonadonning yotoqxonasidan yelim paket parchasiga o'ralgan bir bo'lak o'tkir hidli saqichsimon giyohvandlik vositasiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Xonaning tokchalari, gilamlarning usti va xonada bo'lgan pechning usti qismi ilgichdagi kiyimlarning cho'ntagidan jami 22 g'ramdagi moddalar borligi aniqlanib, ushbu moddalar tekshirib ko'rishlik uchun IB ixtiyoriga olingan. Ushbu moddalarni tegishli mutaxassis yordamida maxsus tarozida tortib ko'rilganida umumiy og'irligi 50.5 gram bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi aniqlangan. Hozirda ushbu holat bo'yicha tergovga qadar tezkor surishtiruv ishlari davom etmoqda.